Bolam, otang tirik bo'lganlarida hayit namoziga birga borardinglar. Bunaqa ijara uydayam turmagan bo'lardik. Ona, xudo xohlasa o'zim katta bo'lib sizni umraga olib boraman. Niyatingga yet. Bora qol. Bo'pti oyi, yaxshi qoling. Ey Allohim, adam yo'li, onam kasali, uyimizni ijarasiga pul yo'q. Tezroq katta bo'lib pul topish istayman. Iltimos, Allohim, oyim tuzalib ketsinlar. Menga o'zing yordam ber. Iya, Assalomu alaykum. va alaykum assalom. E bolam, qayerda turasan? Shu orqa mahallada. Aka ukang, qarindosh urug'laring yo'qmi? Aka ukalarim yo'q, lekin amakilarim bor. Adam o'lganlaridan keyin xabar olishmaydigan bo'lib qolishdi. Mana buni ol. O'zingga bu narsa olarsan. Rahmat amaki. Sog' bo'l. Azizbek, Xo'p, ona. eshigiga qarachi, ijarachi kelganga o'xshaydi. Boya qo'ng'iroq qiluvdi. Xo'p. Iya, amaki. Azizbek, Alloh seni duolaringni eshitib, mani jo'natdi. Mana buni ol. Mana bu anchaga yetadigan ijara puli. Rahmat amaki. Endi bu yog'iga qiynalmay yashaysizlar. Yetim haqqin yemasdi boylar, qurmas edi tillo saroylar.